Sizga katta gonorar evaz ekan. Porno filmlarga taklif qilsa tushgan bo'larmidingiz? Yo'q, endi javobni qolmasman. Birata endi qanaqa savol bo'lgan? Savollar tashlab ketdim, qanaqa tayin qo'ydi-yu. Lekin pulni bersa o'ylashib qolamiz-da. Donik Vaynas. Donor Kayumi. Ulardan ko'p xun rezgiliklarim bor-da, misol uchun. Muxlislarimiz sizlar uchun ijodkorlik uyo bu yo'q dedi, hammasini tegda pul turadi-da. Hammasini tegda pul turadi. Pul kelmasa qilmaydi. Masalan, ochsa gaplashamiz deb chiqyapti. Qancha topasiz? 150 dollar, 200 dollar topaman. A meni 1 kunlik rasxatim 100 dollar. Pulim yo'q deganimda ham, masalan, ko'chaga chiqayotganimda 1 million yoki 1.5 million pul bilan chiqaman ko'chada. Nima uchun meni yomon ko'rasizlar? O'sha kommentariyada yozib qoldiringlar. Mana shu xarakterim uchun yoki mana shu harakating uchun seni yoqtirmay qolganman deb aniq fakt bilan javob berib ketinglar. Men hammasini o'qiyman. Men hammasini o'qiyman. Keyin ko'pchilik onadan so'kadi. O'ylash kerak-ku, uni ham ona tuqqan-ku. To'g'rimi? Hatto itni ham onasi tug'adi-ku, to'g'rimi? Ular klaviatura vannamlari hisoblanadi. Onadan so'kmaylar hech qachon. Dindan chiqib qolmaylar, o'rtoqlar. Bilol roziyallohu anhu aytgan ekan. Sen qorani farzandisan deb bir kishini haqoratlagan ekan. Qora ayolni farzandisan deb. Qani? Keyin u borib turib payg'ambarimizga aytib bergan ekan. Meni onamni haqorat qildi deganda keyin aytgan ekan, man qurt bo'lib qolmagan degan ekan, mushrik bo'lib qolmagan degan ekan. Lekin hozir hamma narsam yaxshi-yu, o'sha ota-onam yo'qligi chatadi. Hozir mana shu kunlarda ota-onam ko'rganda umuman boshqacha bo'larmidi? Og'ir mehnat ham qilganman. Misol uchun ustachilik, g'ish zavod, oxirgi zavodlarda ishlaganman, mardikor bozoriga chiqqanman, ofitsiantlik qilganman. Shunaqa kunlar kelgan. Daje non buyuk bo'lganda uyda bu 100% hozirgi kamanda bilan o'tirib ovqatlangan chiqqanimizda ham misol uchun ko'p narsalar buyurtirib tashlaydi gap pulida emas isrof bo'lib qoladi ortadi-yu keyin o'sha paytda aytamanda qadriga yetinglar hozir sizlar bilan biz podshohlarda yashayapmiz xohlagan narsamizni chaqirtirishimiz mumkin uzoqqa ketmaymiz 30 km 40 km shunday chiqing qishloqqa chiqasiz borib ertagi vaziyatni ko'ring. Hozir biz oddiy o'tirib, sochin, ujun, yoki zavtrik qilayotganimizda ular faqat bayramlarda edi. Kattaroq odam bor. Bizni uyimizdan 500 metr, 600 metr narida uy. Uni mahallasida svetochmaydi. Gaz inmin o'sha mahallada bor. Lekin bizda yo'q. U tortgan liniyadan bizga berilmaydi. Bu haqiqat. Qishdi kunida o'tin qilishlar o'tam. Yoqish tappi yoqishlar bu yoqa betta mamliq yurganim bilan etga borayotganimda bu kiyimlarni kiyib olmayman. Chunki et sharoiti bu kiyimlarni ko'tarmaydi. Musulmon qul. Opam ham, akam ham musulmon qul deydi. Musulmonjon deydi. Bu yil to'y sezonga 200 dan chiqaman lekin. Bir oyda onasini ham sen 8 ta to'y olay, 200 dollardan 1600 dollar tesh chiqadimi? Maqtanishga yo'ymaydi. Kelishamiz, lichkaga yozinglar, yoki kommentariyada nomerlaringizni yozib qoldiringlar. Gaplashamiz. Bu narsa qo'yib. Qaysi nomer? Siz gaplashdingiz. Nimani gaplashasiz siz? Qanaqa? Kamani sinovga tushib berishim, bu ko'rinishim qiz. Davay 100 dollarni bering. 100 dollar? Oyga hazlashyapsizmi? Gaplashdingiz. Men sizga hech narsa gaplashmadim. Kim yozdi uni profilda menga intervyuda? Qaysi profilda aytasiz, oke? Xo'p, men yozgandirman, lekin pul haqida hech narsa demadim, oke? Qanday 100 dollarga gaplashdik? Men tushuntirdim, intervyuga chiqib bersam. Va oke, endi chiqqan odam bo'lsangiz, qana qilib? Biz sizni ko'taramiz, yoki qo'ysangiz-chi? Menga sizlar reklamaning qachi kerak bo'lsa, oke? Oke, katta ketma. Katta gapirmay, oke. Bepa reklamani. O'sa, oke, masdan gapiray. Pulni olib chiqing, oke? Yo'q, hech qanaqa pul yo'q, oke? Bo'l, sog' bo'ling. Oke. Kusura sana da sen hadi. Ben şimdi bir işte zararlı. Ne işlemse kalamam işte. Bu oldu. Yaklaşan fikir.